Жир laringiz eriyapti. Qara, yopdik. Yog' eritish joyi dedim, o'sha chegarani ushlab oldim. Bo'ldi. Mana. Qorinda o'zi qismi yonyapti. Ko'rdingiz a? Ozgina kuch beramiz. Bemor qizib ketdi degungacha kutamiz. Ya'ni yog'ingiz qarsillayapti. Ketdi. Qonun qoidasini bilib olingki, mana birinchi nuqtamiz bor-ku, o'sha birinchi nuqtamiz bo'lgan joy tez qizib ketib qoladida, spirt sepganingizda erkaklik quvvatini oshirib beradi. Banka qo'yish mumkin emas. Qayerga nima sepayotganingizni anglashingiz kerak. Qo'l sochiq tavsiya qilmayman dedim. Nimaga? Bu sauna effektini beradi. Badan kuyib qolish ehtimoli katta. 6-точка dan qaytdim. Shuning uchun man защита uchun mana shuni yopamiz. Va bo'yingacha bo'lgan qismda mana shu joy limfalar yaxshilaydi, immunitetni ko'taradi, sauna effektini beradi deganim, пора lari ochib beradi. Orada позвоночник ga ham mana bunaqa zebra qilib sepib olsangiz bo'ladi. Chunki ter chiqishlik kerak tanadan. Bo'lmasam xolesterin ko'payib ketishi mumkin, limfalarda yallig'lanish bo'lishi mumkin. Qarang. Keyin spirtni u yoqqa qarab bermaysiz. Yopdik. Sekin, sekin, sekin. Esingizda qolishligi uchun матка joyini ko'rsatyapman. Матка dagi shamollashlarni oladi. Markaz o'sha yerdada. O'zingiz ayting, qizingiz, hop. Korreksiya figuralarga qilishadi-ku. O'sha korreksiya figuradan keyin bitta mana shu sochiqli terapiyani qilsa, yog'lar erishib boshlaydi. Qorinni o'zi yonyapti, ko'ryapsiz? Umuman mumkin emas qilmaganingiz afzal. Женский da shamollashi bolalarga qilsa bo'ladi bu narsani, qorinda yog' eritish uchun qilsa bo'ladi. Shu sababli har doim aytaman, massajistkalar albatta hijoma va mana sochiqli terapiyani o'rganishligi kerak.